Hozir bo'ldi, pishdi Buna bazuka. qarab turasiz. Hozir uqlayapman men. Tayyorlanyapti hozir. Bazuka pishdi. Qani, qani. Deb yugurib kelganda siz devorga ashinni yana tiralasiz. Kelganda nima nima yugurib kelganda. Kemiydi. Hali bo'ldi uni arzi. Barmatta. Kelib turib dedi. Urgandek kiks turardi. Shotni ko'ring siz. Xat akam shot emasmi? 13 ming bo'yotibdi. 13 ming bo'yotibdi. Zaps bo'ladi menga. Farig akam tup. Yaqinlashmoq. Yaqinlashmoqdi. Nima bu? Nima bu? Tasi bu. Shtang bu ikkinchisi. Shtang bu ikkinchisi bu. Endi qulog'ingiz tayyor qarab turing. Qulog'ingiz mana shu yerga. Mayli mayli, hali hayot oldinda Azimjon aka. Bariga kam mana, mana kim? Bariga shunda azartga kirib ket. Azimjon aka, Azimjon aka. O'tmay qoldi. Aka jonim. Qani bariga ket top deb yozamiz, ketdi. O'tmay qoldi, urganmiz. Jiddiy uspet qilmay qoldi. Mahinda tatib qoldi, aldavotdi, aldavotdi. Ve kala kaldı dedi. Ne mevcut? Ne me geldi? Üçte şerkelerde. Üçte cayı vay olasın hepsin. Vaaaaa. Ay ya, ya üçte şerke oynetti lan bunu. Yalarım yoruk kirket. Gitti, öptü, devam, şer. Mabla qiling. Qo'yasiz jon akam, men akam, men. Mabla qiling. Mabla qo'ltirasiz-da, aylanib yurasiz. Yeb qo'ydik o'rtoqlar, yordam beringlar bizga. Farig aka u yoqdan yeb qo'ydik biz. Voy, xaloyiq deb. Davay, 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 davay. Davay, go, go, aylanib. Let's go, aylanib. Aylanib, go. A, bilaman, 100% aldotdi, yedirotdi. Ana qaldi edi. O'g'alarim meni yeb qo'ydik. Bu tarafta Farig akam bor, azarga kirib ketdi, qattiq otib yubordi. Mayli hali hayot oldinda Farig akam men tarafga o'tadi, Azimjon akam bilan birga menga sherik bo'lib o'tadi. Bilaman-lar, Farig akam men akam, biz yeb qo'ydik og'alar, yoramiz biz hali hayot oldinda. Lekin uchta shera, voy olasin lemsa hali ham o'zimga kelolmayapman. Ay, Azimjon akam men akam, o'zim akam. Yeb qo'ydik biz. Mayli, zato yaxshi bo'pti-ku. Tugaganda uribdi, lekin o'ziga foyda bo'pti. Tabriklayman Sulton Muhammad tushda she'ri bilan. Voy voy, miyalar. Davay, shart qilamiz. Shart. Og'alar yeb qo'ydik. Og'alar jiddiy yeb qo'ydik. Sulton Muhammadning holi. Hozir ko'ramiz sizni ham holingizga. Sizni ham holingizga hozir maymunlar va bananlar qo'shilib yig'laydi. Abu tizzalanib qopsiz, nima bo'ldi? Yeb qo'ydik-da, u tarafdan Farig akam otib yubordi. O'rtoqlar ispitaniya bo'ldi, turing. Ispitaniya o'rtoqlar. 2x